Ha, demak siz bu preyoni ustiga bosib kirgan bo'lsangiz, demak siz yaxshi insonsiz. Bugun men sizlarga top 3 ta unutilgan Minecraft youtuberlar haqida ma'lumot beraman. Videoni boshlashdan oldin oldinglarga yeb ichishga narsalar olib kelib olinglar. Demak, biz gapni cho'zib o'tirmasdan videoni qani boshladik. We clutching and rushing. Visual gaming, visual gaming, visual gaming, visual gaming, visual gaming, visual gaming. Xo'sh do'stlar, mana Visual Gamingni YouTube kanaliga kirib oldik. Ko'rgan bo'lsanglar, oxirgi videolari 3 yil oldin qo'yilgan va ozgina shamollaganman do'stlar, shuni ham inobatga olinglar va 14,5 ming obunachi yiqqan va 66 ta video qo'ygan. Xo'sh, kanal ochilganiga 2020-yil kanal ochilgan 23 may sanasida va ko'rishlar soni 1 million 380 ming 836 ta kishi ko'rgan, ya'ni videolarini. Xo'sh, va eng birinchi videolari esa mana Free Fire o'ynagan ekanlar va mashhurlari esa shu serial, shu O'zga olam seriali 236 ming просмотр yiqqan. Ko'rgan bo'lsanglar, hozircha hamma ma'lumotlar shu va bu akamiz ham unutilgan hisoblanadi va biz keyingi youtuberimizga ketdik. Va bizning keyingi youtuberimiz bu Frost YouTube kanali bo'ladi. Ya'ni bu YouTube kanal ochilganiga 2020-yil 8 iyun kuni ochilgan va barcha videolarni ko'rish lavhalari 4 million 212 ming просмотр yiqqan va oxirgi videolari esa "Kim birinchi qursa, premium akkaunt yutib oladi" degan video bo'lgan, ya'ni Yasiko akamiz bilan olgan 217 ming просмотр va bir yil oldin chiqargan va eng eskisi esa "Aka uka to'rmizlar" degan video bo'lgan va u 4 yil oldin chiqazilgan va mashhurlari esa ya'ni Minecraft "Bizlarda super yuraklar" degan nomli videosi bo'lgan, 3 yil oldin chiqarilgan va 417 ming просмотр yiqqan bu Frozen akamiz. Ma'lumotlar hozircha shular edi. Demak, biz ham undan keyingi youtuberga o'tamiz. Topligimizning birinchi o'rnida joy olgan akamiz bu Reker tog'a bo'ladi. Uy tashvishi, ro'zg'or tashvishi, o'qish tashvishi bilan yurgan akamiz bo'ladi. Bir yil oldin chiqarilgan oxirgi videosi 649 ming просмотр yiqqan. Kanalga kirsak, 2020 yil kanal ochilgan 23 aprel kuni va 98 million ko'rishlar soniga ega bo'lgan shuncha yil mobaynida va eng eski videosi "Mana bu grafika" deb qo'ygan, 5 yil oldin chiqarilgan. Shu endi o'zbekcha deganda. Xo'sh, mashhurlari esa "Moshina sotib oldim" degan videosi 1 million 200 ming просмотр yiqqan do'stlar. Hozircha topgan youtuberlarim shular bo'lib chiqdi. Agar sizlar ham unutilgan youtuberlar bilsanglar, shu kommentga yozib ketinglar va layk va obuna bosishni ham unutmanglar. Jigarlar, hammaga sog' salomatlik. Sizlar bilan yana uchrashib qoladigan umidda Maestro men bo'ldim. Sog' bo'linglar.